Ovozlaringdan mana buni tortishini qaranglar buni. Oho! Voy, shunisiga mazza qorasdi. Shunisiga mazza qorasan, patsak qolinglar. Ovozlaringdan. Ovozlaringdan sana. Qani, davay, ha. O. O. Davay, davay. Tinchib qoldimi deyman, ha, Vitaka? Tinchib qol. Ha, bo'ldi. Endi olmasak bo'lmaydi. Endi olmasak bo'lmaydi. Akula, akula. Operator kim ketib qoldi deb ana Jahonga. Videoga olib turardi. Bitta qo'lga ham videoga olib ham tortish qiyin ekan. Hozir ham yo'lini qilamiz. Chevatdi lekin baliqi bor. Ko'ramiz nimaga ishlagan. Birinchisi asalliga ishlaydi. Ikkinchisini ko'ramiz, qani. Хош, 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 хош. Йо. Витаке, чигал бўлиб қолди-ку. Ра, керакмас. Амаллаймиз. Мана қочқор, мана қочқор. Бу ҳам асаллига ўхшаватди. Оғзида нима бор экан қани? Суввдан чиқмасдан кўринглучи. Саруга ўхшаватди. Boylim yotvi. Voy. Boyla. Asalli. Bax xolasi mana katta. 3-4 kilo bor. 3 kilodan kam emas, aniq. Yes, Vitaka. Ha, ikkita. Vitaka. Ikkita. Ha. Ya, bitti ekan, bitti ekan. Xo'p, siz ushlab turing, men anaqa olaman. Patsak ko'r. Ushlab turing, patsak ko'r kelaman. Нормальный тоже. Нормальный тоже. Бойло, бойло. Вот. Бойло. На самодельный. На завтра, да? Да. Вот. Вот, бойло.
Boyla ishlayapti mana asalli boyla mana. Baholasi mana. Qani ko'ringlarchi? Voy qochqor. Vot mana ikkinchisi. Qancha bor? Oyoq kiyim bilan olchaymiz, nima bilan olchaymiz? Mana ikkinchisi yana.